Bilasizmi jannatda nimalar bor? Nimalar yo'q? Kasallik yo'q, kiyimlarda chirib ketishi yo'q, o'lim yo'q, qarilik yo'q, abadiy yoshlik, ichi tashidan, tashi ichidan ko'rinib turadigan xonalar, ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan ne'matlar, ovozi musiqa bo'lgan ohu ko'z hurlar. Salqini kengligi 100 yillik masofaga teng bo'ladigan daraxtlar, uzunligi, kengligi 60 mil bo'lgan chodirlar, tinimsiz oqib turadigan daryolar, sutli daryolar, asalli daryolar, may sharobli daryolar, baland qasrlar, mevalar yaqin bog'lar, ko'tarilgan so'rilar, tizib qo'yilgan qadahlar, terib qo'yilgan yostiqlar, to'shab qo'yilgan gilomlar, xursandchiligi mukammal bo'lgan joy, shodligi ulkan bo'lgan maskan, xushbo'y hidlari 500 yillik masofadan kelib turadigan joy, vasfi ulug', Allohni diydori ko'riladigan joy jannat. Jannatga kiramanmi, kirmayman, birodar? Shafoat bor. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning shafoatlari.